Germaniya kansleri Angela Merkel O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga o'z qarorgohi eshiklarini ochmoqda. Ayni damda dunyoga ochilayotgan O'zbekiston ham nemislarga vizani bekor qildi. Germaniyada yashayotgan o'zbekistonliklarning aytishlaricha, sayohatni sevadigan germaniyaliklar uchun bu xushxabar bo'ldi. Ular uchun bir ochilmagan qirra. Masalan, nemislar uchun Tailand endi qiziq emas, masalan, deb o'ylayman. Ular chunki bu narsani borib ko'rishgan, har doim ochiq bo'lgan. Mana O'zbekiston yaqindan ochildi ular uchun. Mana endi vizani ochiqligi esa endi yana ham turistlar ko'payadi. Bular uchun qiziq o'sha yerdan borib ko'rish. Ular faqat kitoblarda o'qishgan, rasmlarni ko'rishgan. O'zbekiston stabil, tinch davlat, borib ko'rishga arziydigan davlat. Issiqligi ham normalmide, namli issiq emas, quruq issiq bizda yozda borsa ham. Men juda hayron qoldim nemislarni ko'rganda. O'zbekiston nemis sayyohlari uchun ochilmagan qo'riq bo'lishi mumkin. Ammo siyosiy jihatdan u Germaniya uchun naqadar ahamiyatli? Men bu haqda O'zbekiston hukumati vakilidan so'radim. Ekstremizm, xalqaro terrorizm, giyohvandlik muammosi bu biz uchun mushtarak bir muammolardir. Va shuning uchun Germaniyada albatta mana shu muammolarning yechimi borasida Markaziy Osiyoning yetakchi davlatlaridan biri bo'lgan O'zbekistonga qiziqish katta. Iqtisodiy nuqtai nazardan Germaniya bu Yevropa integratsiyasining yetakchi kuchi sifatida bo'lgan davlat doimo Markaziy Osiyo strategiyasini ilgari surib kelgan. Yana bir bor narsa shuni eslamoqchimanki, 2007 yilda aynan bugungi Germaniyaning prezidenti Steinmeier o'z vaqtida o'sha paytda Germaniyaning tashqi ishlar vaziri edi. Yevropa ittifoqining Markaziy Osiyoga nisbatan yangi strategiyasini ishlab chiqishni tashabbuskori bo'lgan. Va nihoyat men shuni aytishim kerakki, O'zbekistondagi islohotlar oxirgi 2 yil mobaynida olib borilayotgan bizni vatanimizga bo'lgan qiziqishni yanada kuchaytirdi. Islohotlar doimo qiziqish uyg'otadi. Va O'zbekistondagi bo'layotgan chuqur o'zgarishlar bugun Yevropada ko'rdik, mana bir necha yirik tadbirlar bo'lib o'tdi. Germaniyada ham katta e'tibor bilan kuzatib borilmoqda. O'zbekiston va Germaniya rahbariyati uchrashuvlarda savdo-iqtisodiy, moliyaviy, madaniy va turizm sohasidagi hamkorlik muhokama qilinadi. Ammo buning o'zi yetarlimi? Germaniyada yashovchi inson huquqlari faoli Umida Niyozovaga ko'ra, kun tartibidan bir muhim masala tushib qolgan. Umida Niyozova prezident Mirziyoyevning safari arafasida kansler Angela Merkelning Markaziy Osiyo bo'yicha maslahatchisi Mitya Mertendan inson huquqlari masalasini ham ko'tarishni so'ragan. Bilasizmi, mana Angela Merkel kansler, Germaniya kansleri. Men shunga aminmanki, bu Germaniya boshlig'i uchun inson huquq masalasi, erkinlik masalasi juda ham muhim, juda ham jiddiy masala. Bu faqatgina, ya'ni so'zda emas, lekin uchrashuvlarda ta'kidlagan narsa shu bo'ldiki, ya'ni biznes yopiq va korrupsion jamiyatda erkin ishlay olmaydi. Shuning uchun bu masala. Lekin mana siz ishlay olmaydi deyapsiz, nemislar ham shunday deyishyapti, lekin o'tmishda nemis kompaniyalari O'zbekistonda ish olib borishgan va hatto kuyib qolishga ham ulgurishgan. Aytaylik, Ziramax ishini oladigan bo'lsak, Ziramax kompaniyasi O'zbekistonda yirik milliard dollarlik loyihalarni amalga oshirgan va o'shanda Germaniyaning quruvchi kompaniyalari ham ishtirok etishgan va keyinchalik Ziramax'ga sotga uchragandan keyin ular o'z xizmatlari uchun pullarini olmaganini aytishyapti. Demak, ularga ham farqi yo'q ekanda nemislarga ham kirib borib ishlayverar ekanda korrupsion sxema bo'lsa ham, shundaymi? Endi har xil nemislar bor. Men o'ylaymanki, nemislar hammasi ham bir xil emas. Albatta, ya'ni biznes masalasiga keladigan bo'lsak, hamma davlatlarda biznes bir xil bo'ladi deb o'ylayman. Germaniya bo'ladimi, Angliya bo'ladimi, biznes faqat pul ishlashni xohlaydi. Ular har davlatga kirib boradi, pul ishlaydi. Albatta, ularning o'zlarining risklari bor, uni sanab chiqishadi. Shuning uchun rostini aytsam, Germaniya biznes, Germaniya investorlar masalasi meni uncha qiziqtirmaydi. Lekin mana shu kompaniyalar hozir O'zbekiston hukumatidan katta pul talab qilyapti. Ba'zi maqolalarda 130
million euro deyilyapti. Ya'ni biz kuyib qoldik O'zbekistonda, shuning uchun O'zbekiston hukumatı bizga bu pulni bersin deyapti. Mana shu pulni berilishi hozir Mirziyoyev kelishidan oldin hal qilinadi, balki hal qilingan degan ham xabarlar chiqyapti, shundaymi? Ya'ni bu yerdagi elchixona mana shu kompaniyalar bilan, nemis kompaniyalari bilan muzokaralar olib boryapti. Menga ma'lum bo'lishicha, Germaniya kompaniyalari O'zbekistondan o'sha kontraktlar bo'yicha to'lovlarni to'lashni bir necha yildan beri talab qilib keladi. Ya'ni munosabatlar yomon, ya'ni O'zbekiston yopiq jamiyat bo'lganda, ya'ni Karimov, o'sha Karimov paytda ham Karimov tomonidan aytilgan gap shunaqa bo'ldiki, ya'ni biz sizlar O'zbekiston hukumatı bilan kontrakt tuzmagansizlar, sizlar Ziramax bilan, ya'ni Shvetsariya kompaniya bilan kontrakt tuzgansizlar, shuning uchun o'sha kompaniya bilan ya'ni muzokaralar olib boringlar. Va 2009-yilda Gulnora Karimova intervyusida, Shvetsariya gazetasiga bergan intervyusida, ya'ni men Ziramax'ga hech qanaqa aloqam yo'q degan. Lekin ya'ni bu aniq, undan keyin yana dokumentlar chiqdi, ya'ni Ziramax'ning orqasidan Gulnora Karimova turgan. Shuning uchun ya'ni bu Germaniya biznesi aynan o'sha O'zbek hukumatidan o'sha qarzlarni to'lashni talab qilib kelmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev Germaniya parlamenti Reichstagda ham bir necha uchrashuvlarda qatnashadi. Aynan mana shu binoda bugun men parlament a'zosi Renata Alt bilan uchrashishim kerak edi, ammo bu uchrashuv bekor qilindi. Renata Alt O'zbekistonda kuyib qolgan nemis quruvchi kompaniyalari uchun Angela Merkel hukumatidan Prezident Mirziyoyevdan 130 million evroni talab qilishni so'ramoqda. Hozirgi ishoralarga ko'ra, bu kun tartibida yo'q. Xo'sh, bu kabi mojaro O'zbekiston-Germaniya munosabatlarining yanada rivojlanishiga to'siq bo'la oladimi? Agar siz jurnalist bo'lmaganingizda, men sizchi nima deb o'ylardim. Men o'ylaymanki, bunday juziy masalalar har bir ikki davlat o'rtasida keng ko'lamlik munosabatga ega bo'lgan mamlakatlar o'rtasida bo'lishi mumkin. Tabiiy. Bu xo'jalik masalasi, ya'ni bizga o'tmishdan qolgan meros qolgan bir muammolardan biri. Lekin u borasida tegishli ish olib borilyapti. O'zaro tushunish bor. Men o'ylamaymanki, bu hozir qandaydir ikki tomonlama munosabatlarimizni yana chuqurlashtirishga to'siq bo'ladi. Mojarolar naqadar katta yo kichik bo'lmasin, umumiy tasavvur shuki, O'zbekiston o'ziga meros qolgan xalqaro muammolarni yechishdan endi cho'chimayapti. Ibrat Safo, BBC, Berlin.